4 yıl institutda o'qib bir bola keladi-da. Lekin o'qigan kasbini biz boshidan tushuntirishimiz kerak-da unga. Chunki nazariya bilan amaliyot bir-biridan ajrab qo'ygan. O'qiyotgan kitoblari allaqachon aktual emas. U texnologiyalar eskirib ketgan. 70-chi, 80-chi yillarning kitobini o'qiydi. Misol uchun, o'qituvchilar ham o'zini ustida ishlamagan. O'sha paytda o'zi studentligi paytida o'rgangan narsasini o'rgatishga harakat qiladi. Lekin o'qituvchilarni ham, talabalarni ham 3 kun institutda o'qisa, qolgan 3 kun, 4 kuniga ishlab chiqarishni o'ziga qaytish kerak. Shu uni ko'rsin. Texnologiya qaysi tomonga o'zgarib ketyapti? YouTube qaysi tomonga qarab ketyapti? Zamon nimani talab qilyapti? Va talabga yarasha kadrlarni o'qitib berish kerak-da. Misol uchun Germaniyada bitta talaba chiqsa agar o'qishni bitirdi, qo'liga diplomini oldi, ish joyiga bordi, borishi bilan u birdaniga ishga kirishib keta oladi. Chunki biladi undan nima talab qilinishini va qana qilib qilsa to'g'ri bo'lishini biladi. Yaponiyada ham misol uchun agar yangi ish boshlayman, boshqa qilaman desa, diplomsiz kredit bermas ekan. Lekin diplom olish uchun bo'lsa, misol uchun deylik, agar qaysidir qishloq xo'jaligini o'qishini parrandachilik fakultetini bitirib chiqqan bo'lsa, misol uchun unga diplom berishdan oldin uni bitta fermerga, parrandachiga jo'natar ekanda, o'sha yerda o'zi tuxumdan jo'ja ochtirib, uni katta qilib, boqib, go'shini go'shga, tuxumini tuxumiga qilib ajratib, sotib xaridorgacha yetkazib bermaguncha unga tavsifnoma yozib bermas ekan boyiga joy egasi va unga diplom ham berilmas ekan. Hozir misol uchun majburlab yoshlarga kredit berishadi. U bolada nima qilish haqida g'oya yo'q. G'oya bo'lsa, boyiga g'oyani qanaqa qilib amalga oshirish haqida bilim tasavvur yo'q. Bilim tasavvur boshqa narsa bo'lsa, ishni nimadan boshlashni bilmaydi. Bir ustozi yo'q, boshqasi yo'q, de? U nima qiladi? Boyiga pulni shunday abnal qiladi-da. Borib bitta mashina oladi yoki to'y qiladi. Ketdi shu bilan. Yoki kimgadir qanaqadir sitoy marketingami bir baloga kirib pul beradi-da, pul go'xlab ketadi. Kredit qaytmaydi. Kredit qaytmaydi. Nima bo'ladi? Keyin uni zararini qoplash uchun banklar nima qiladi? Kredit stavkasini ko'taradi. Foizini ko'taradi. Nimaga? Mana shu qaytmayotgan kreditlarni hisobiga qanchadan qancha teplitsalarni puli qaytmayapti, boshqa narsalarni puli qaytmayapti-da, bank majbur ko'taryapti u narsani, stavkalarni 26-28% yillik qilib ko'taryapti misol uchun-da. Chunki u zararni qoplash kerak. 28-26% godovoydan kredit olib, kim qaysi biznesni o'xshatib yubora oladi, yangi biznesni? Imkonsiz. Bu 100% prava. Ham biznesingiz yangi bo'ladi, siz bu sohada nol bo'lasiz, tajribangiz hali bo'lmaydi, klientskiy bazangiz bo'lmaydi, ishlab chiqaradigan narsangizni hali boshlamagansiz. Bu narsani yo'lga tushirguningizcha o'zi 1 yil o'tib ketib qoladi. De, to'g'ri, birinchi mahsulotni chiqarib, birinchi klientni topib, bir narsalar qilguningizcha-da. Keyin siz nima qilasiz? Kreditni qaytarasizmi? Daromad qilasizmi? Abonement remont qilasizmi? Zapchast qilasizmi? Oylik to'laysizmi? Nalog to'laysizmi? Nima to'laysiz? Misol uchun, 100% prava.